Assalomu alaykum. Sizlarga yaxshi bir yangiligim bor. Inshaalloh sentyabr oylariga trading kursini chiqarish niyatim bor. Trading kursi boshqalardan nimasi bilan farq qiladi? Biz asosan islom moliyasiga asoslangan uslubda ish olib boramiz. Bizi kurs 3 ta qismdan iborat bo'ladi. Birinchisi bu trading sohasini tushuntiraman. Texnikiy tarafdan, indikatorlar, shunga o'xshagan barcha narsalar tushuntiriladi. Ikkinchi tarafdan, ikkinchi bosqichda bu islom moliyasi va halol aksiyalarni qanday qilib topish, shu narsalar tushuntiriladi va bu orqali siz tradingda halol yo'l bilan pul topishni o'rganasiz. Uchinchi bosqichda men o'zim foydalanadigan strategiya va qaysi usullardan foydalanaman, platformalardan, qanday programmalardan foydalanaman, shu narsalar tushuntirib o'tiriladi. O'ylaymanki, shu bilimlar inshaalloh sizlarni trading va investitsiya sohasida halol luqma topishingizga yordam ko'makchi bo'ladi. Kursimizni narxi inshaalloh qimmat bo'lmaydi. Iloji boricha minimum darajada eng arzon qilishni niyat qilganman. Umid qilamanki, bu kursda beriladigan bilimlar sizni trading yoki investitsiya sohasida halol luqma topishingizga ko'makchi bo'ladi. Bu kurs to'g'risidagi keyingi ma'lumotlarni shu kanalimda yoki Instagram sahifamda berib boraman.